Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video roligimizda xonanda Ruxshona haqida ma'lumot beramiz. Xonanda Ruxshona 1994-yil 21 mart kuni Toshkent viloyatining Zangiota tumanida dunyoga kelgan. Maktab vaqtida xorij qo'shiqchilari Celine Dion, Toni Braxton san'atini kuzatib va juda ham qiziqib, ularning qo'shiqlarini kuylab yurishni yoqtirgan. Ruxshona Hamza nomidagi musiqa kollejini tamomlagan. Xonanda Ruxshona nafaqat qo'shiq kuylagan, balki bir necha filmlarda ham suratga tushgan. Shulardan Javlon Shodmonov hamda Jahongir Fozilxonovlarning Kichkina xo'jayin, Shaddod qiz, Enagalar, Jasur Shamedovning Uchrashuv filmlarida suratga tushgan. Xonanda klipmeker Sanjar Matkarimov bilan 2014-yil 2 noyabr kuni turmush qurgan. Ruxshonaning hozirda bir o'g'il va bir qiz farzandi bor. Afsuski, xonanda Ruxshona ushbu yilning oktyabr oyida turmush o'rtog'i bilan ajrashganini ma'lum qildi. Biz esa kanalimiz nomidan Ruxshonaga sabr, toqat va kelgusi ishlariga ulkan zafarlar tilab qolamiz. Do'stlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. Agar video roligimiz yoqgan bo'lsa, like bosishni ham aslo unutmang.